Endi sizni obunachilaringizga bitta bonus qilib beramiz, aka. 200 kvadratdan oshiq bo'lsa, aka, 5 kvadrat bonus qilib beramiz. 2025 yilda uyga 1 yilga garantiya beriladigan sifatli asfalt qilish necha pulga tushyapti, do'stlar? Ushbu xonadonimizga ahamiyat bersalaring, do'stlar, ya'ni общий, ya'ni 150 kvadrat, 180 kvadrat chiqar ekan, ya'ni burchaklari bilan hisobga olganda. Eng qizig'i, bu 1 yilga nimaga garantiya beriladi desalang, do'stlar, suv to'planmasligiga, undan tashqari, do'stlar, ya'ni o't o'lan o'lmasligiga, ya'ni chiqmasligiga 100% gacha garantiya berishyapti ekan akalarimiz. Hozir man sizlarga to'liq ma'lumot beraman. Undan oldin asfaltimizni shunday to'kib olsak, to'g'risi, asfaltchi akalarimizga молодец, вообще og'ir ekan, to'g'risi, qiynalib ketdim. Hozir akalarimiz o'zini to'g'irlab oladi, me'mor uzr, aka. Xo'p, засыпка larga ahamiyat bersalar, birinchi bo'lib asfalt qildirishdan oldin bitta засыпка siga baho berib qo'yasizlar. Mana shularni har 1 metrga 1-1,5 santimetrdan, ya'ni уклон qilishgan. Nimaga уклон qilishgan desalar, do'stlar, ya'ni yomg'ir, qor yog'ganda suv to'planib, ya'ni asfaltingizga ko'lmak bo'lmasligi uchun har bir metrga 1,5 santimetrdan уклон qilib berishgan bo'ladi. Endi to'liq ma'lumotni Asrorbek do'stimizdan olsak, necha puldan, necha yilgacha garantiya berishadi, qanaqa summa bo'ladi, засыпка lar qanaqa bo'ladi, to'liq ma'lumotni Asrorbekdan olamiz. Asrorbek, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Ishlar yaxshimi? Xudoga shukur. Ya'ni biz hozir, do'stlar, Asrorbek Mix asfaltga yetib kelganmiz. Xo'p, Asrorbek, sizda boshqa asfaltchilardan ustun tomoningiz nimada? Aka, asfaltimizga 1 yil garantiya beramiz. Aha, 1 yil og'zakimi yo Yo'q, документальный bo'ladi? Документальный bo'ladi. Pechatlarigacha qog'ozlarini o'zlariga beramiz. 1 yil ichida uqalansa, cho'ksa, yorilsa, hammasini servis tomonlama qilib beramiz. Necha tonna asfalt ketsa, o'zimiz tomondan qaytadan chiroyli qilib bosib beriladi. Bosib beriladi. Hozir necha santimetr qalinlikda Hozir bu yerga 5 5,5 qolyapti. Katoydan keyin. 5 5,5 5,5 qilib berilyapti. Qolish qolyapti. Xudo Agarda kelishilgan holatda yo'llar, xonadonlar, mahallalarga ham katta mashina kiradigan joy bo'lsa, unga qalinroq ham qilib bosib beryapmiz. Ha, ya'ni bizda hozir trendga chiqib qoldi. Ya'ni mahalladagilar 2-3 kilometrga asfalt bosishyapti. Ularga каток, паток, полный texnikalarni ichida Hamma o'zi qilib texnikamiz berasiz. bor. Hozirga To'g'rimi? qadar bir 30 tacha texnikamiz bor. Hammasi o'zimizda, bemalol ishlata olamiz ularni. Ishlata olasizlar. Hali vaqtidan kechikmaydi bizda. Hammasi И o'zimizda. hozir mana каток deyishadi, boshqa narsa deyishadi. Ya'ni do'stlar, ahamiyat bersalaring, qo'lda qilinyapti. Asrorbek, ko'pchilik qo'ldagini yomonlashadi. Ya'ni qo'lda qilingan narsa, ya'ni yorilib ketadi, уклон chiqmaydi deyishadi. Ha, Qanchalik shu gap rost? Hozir bu yerda birinchi 200 kilolik каток yurgizdik. Ya'ni виброкаток da bosib olganmiz. Unda hech qanaqa qimillab cho'kmaydi. Endi bunda ustki qavatini tekis holatga keltirib olamiz. Ha. Shuni Asosiy hisobiga засыпка cho'kmaydi. zo'r bo'lsa bo'ldi. Засыпка zo'r bo'lsa bo'ldi. Засыпка da mana video davomida ko'rsalang, каток imiz o'zi, ya'ni presslaydigan. Presslaydigan, presslaydi. 300 kilo, Presslar. 250 kilo beradi bu. Ha, bu tevasi muhim emas uncha. Tevasidagi tekis bo'lsa bo'ldi. Tekis bo'lsa bo'ldi. Tekis Bu og'iz bo'lsa bo'ldi. tekizlagan xolos. Bu tekizlab beradi xolos. Adashmasam 80 kilomi shunaqaligi? 80 kilo, 100 kilo atrofida 80 chiqadi. kilo, 100 kilo atrofida bo'ladi. Tekis qilib qilib berishadi. Tekis qilib qilib beradi. И mana burchaklariga ham ahamiyat bersalang, do'stlar, Hozir chiroyli burchaklarni ham holatda. urib chiroyli qilib chiqishadi. Mana hozir tekizlab turing, endi boshlashadi. Hali tekizlamasdan oldin shunchalik tekis turibdi. Ya'ni burchaklarni bosib olgandan keyin tekis holatda qilib berishadi. Bitta bitta uradigan apparatimiz bor, o'sha orqali tekis qilib beriladi. Tekis qilib qilib beriladi. Da. Endi bu yoqqa chiqadigan bo'lsak, do'stlar, ya'ni засыпка ni mana ko'rishlaring mumkin. Ya'ni засыпка miz mana shu yerdan o'tib olsak, xo'p, mana засыпка larga, ya'ni qilgan ishlarga endi bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Haligi endi chala ma'lumot berdi, ya'ni mana shu засыпка deyiladi. Birinchi asfaltni asfaltligini bildiradigan Asfaltligini narsa. bildiradigan shu narsa. И garantiyani ham asosan shunga Shu narsa beradi. Tagi chatag'i bo'lsa, ya'ni asfaltimiz o'yilib ketadi. Xuddi o'ydan shunaqa chuqur bo'lib bo'ladi, cho'kib ketadi yoki boshqacha. Ba'zi bir xonadonlarda bir hafta, 1,5 hafta ham cho'ktiryapmiz. 20 santimetr bo'lsa, suv quyib cho'ktiramiz. O'shani hisobiga tekis bo'lib cho'kib olgandan keyin ustidan bitib so'y tashlab, keyin asfalt bosib beramiz. Keyin asfalt bosib beriladi, Keyin bosib to'g'rimi? beramiz. Shuni Xudo hisobiga. xohlasa. Yana bitta asosiy narsa, misol uchun sizga uyingizni asfalt qildirishdan oldin bularga aloqaga chiqasiz, xonadoningiz rasmini tashlaysiz, borib ko'rishadi. Albatta, hali o'lchash boshqa narsalar bepul Bepul. bo'ladi. Bepul bo'ladi. И xonadoningizga qarab turib, засыпка xizmati mutlaqo bepul, faqatgina mahsulotini olib bersalar ham Olib bo'ladi, berishadi, endi metr kelishilgan narxda. Masalan, 10 ta xovada ketadigan bo'lsa, uni kelishamiz. Kelishiladi. Bitta mashinagacha bepulga yay beriladi. Yay berilaveradi, Xudo xohlasa. Ba'zi joylarda ko'rdik, 10 ta, 15 ta ham xova kirib ketdi. Unisini kelishilgan narxda o'sha bitta mashinani nimasi qanaqa bo'lsa, o'shanga qarab turib kelishiladi. Lekin Kelishiladi. ba'zi bir xonadonlarda unisini ham kelishib, chiroyli qilib asfalt ichida ham bitkazib beryapti. Ha, ya'ni kvadrat katta bo'lgan Kvadrat sari katta bunisini bo'lgan qilib sari beriladi. bonusi O'zi beriladi. asosan vaqt oladigan narsa засыпка bo'lsa Засыпка kerak. bo'lyapti. Asfaltda mana hozir 150 kvadrat bo'lsa, mana shu yerga 10 minut, 15 minut 10 minutda shuncha bo'ldi. Shuncha 60 bo'ldi. kvadratda joy bitib bo'ldi. Adashmasam 1 soatda полный bitkazishga 1 ketadi. soatda bitadi. Bir soat. Bir kunda bitta joy bityapti. Bityapti. Qalinligi 5. 5, 5,5. 5, 5,5. Bu bosilgandan keyin, to'g'rimi? Bosilgandan keyin. Bosilgandan keyin xuddi shunaqa bo'ladi. Endi mayinligi ham mayin. Ichida bunda щебень bo'lmaydi, faqat песок ni o'zi bo'ladi. Saqishni ham ko'rasiz, bittada qo'lga yopishyapti mana. Kuydiryapti, issiq keladi. Bizda asfalt hech qachon sovib qolmaydi. Shuni Sovib hisobiga qolganlaridan ko'ra farqi bo'ladi asfaltni. Asfaltni farqi bo'ladi. Mana hozir aravamizda ham keldi. Akalarimiz so'kyapti. Mayinligini ko'ryapsizlar. U щебень Aralashmaydi. Aralashmaydi. U nimaga? Mashina U yo'llagan. katta bo'ladi-da, u щебень ni o'zida bo'ladi, крупнозерный katta yo'llarga tashlanadi. Katta yo'llarga. Keyin ustidan услой beriladi. Beriladi. Xudo xohlasa, чётко holati bor. Hozir brigadada nechta odam bor? Hozir 5 ta, 6 ta bor. 3 ta, 4 ta brigadamiz bor. Bemalol istalgancha объем ni bosib beramiz. Berilaveradi. Misol uchun, mana hozir ushbu xonadon ham adashmasam to'ychiqqa tayyorgarlik, adashmasam. To'y bo'ladi, ya'ni to'ylar uchun срочный chaqirishadi. Ya'ni пожар rejimida bizda уже bag'i to'y sezon. To'yim bo'lyapti, tezroq qilib bering desa, iloji boricha tezroq qilib Albatta, berasizlar. Bitta gruppamiz bor, xuddi shunaqa marosim yoki to'y bo'lishiga qarab turib, ertalab вызов ga chaqirsa, o'sha 9 da boradigan gruppamiz ham bor. Ha, ertalabda hal qilib berishadi. Ertalabda hal qilamiz, lekin faqatgina o'sha hisobini olib bir kun oldin yoki imkon boricha ertaroq aytib qo'ysa, biz ham hisobimizni olib, kelishilgan holatda qilib beramiz. Kelishilgan holatda qilib beriladi. Xuddi shunaqa И hozir men ahamiyat berdim, Asrorbek, ko'chaga chiqadigan bo'lsak, hozir батimizni qilib berishyapti, mana засыпка lar чётко holatda 1 soatda qilib chiqib ketishadi. 1 yilgacha aytganimizdek garantiya berishadi. И mana eng asosiysi ko'chaga. Bularda ham ko'chasi mana asfalt bo'lmagan ekan. Ahamiyat bersangiz, o'ydim chuqur. O'ydim chuqur bo'ladi. Buni endi tagiga засыпка qilish qiyin bo'ladi, to'g'rimi? Засыпка qilish qiyin bo'ladi. Albatta. Bunda qanaqadir texnikalar olib kelib tekizlab ko'chaladi. Mana Xuddi shunaqa o'ydim shunaqa. chuqur Bizda ko'chalar. Greyder bo'ladi. Oldin bitta greyder solib, tayin silib tekizlab olamiz. Undan keyin shag'al yoyamiz. Bu yerni tekizlab olamizda, undan keyin 1-2 hafta cho'kadi. O'shandan keyin ish boshlanadi. Ish boshlanadi. Ya'ni mana shu o'ydim chuqurlarini Bitta bizda greyder orqali tekis qilib olinadi. Tekis qilib olinadi. Mana ko'ryapsizlarmi? Ya'ni lapan-lapan bo'lib ketgan, kirib chiqib, ya'ni bizda g'adir budur deyishadi. Shunaqa narsalar bo'lib ketgan bo'ladi. Hozir necha tonna asfalt ketyapti shu 180 kvadrat? Salkam 18 tonna atrofida. 18 tonna, 1 tonna qancha kvadratga yetadi asfalt? 10-11 kvadrat xonadonga bo'lsa, Katta kichik joyiga ha, qarab. Qalin yupqasiga qarab turib 10-11 kvadrat. Bo'lmasa, o'zi ko'chalarga bo'lsa 8 kvadrat, ana shunaqa bosish kerak. Ko'chaga kamroq ketadi. Ko'chaga Xudo kamroq xohlasa. ketadi, sababi qalinroq bo'ladi, mashina yurishini hisobiga. Moshina yurishini hisobiga. Xo'p, endi Asrorbek, qarang. Ko'chaga qiladigan bo'lsak, tonnaga hisoblanadi. Tonnaga hisoblanadi. Xo'p, tonnasi necha puldan necha pulgacha? Xo'p, 650 mingdan 780 minggacha bosib berdik. 650 mingdan 780 Endi minggacha. 780 mingda Nanay, Namangan atroflariga bosdik. Nanayga ham bosib berdik. Nanayga alohida xizmat qo'shilib qoldi. Sababi Necha uzoq? Uzoqligi to'g'risi ancha uzoq bo'ldi bizga. Lekin uni ham kelishilgan narxi anaqa oshiqcha qilmasdan chiroyli qilib bitkazib berdik. Chiroyli qilib bitkazib berdilar. Xudo Xonadon xohlasa. egalari xursand bo'ldi. O'sha yerda qilingan asfaltdan ko'ra arzon qilib berdik. Ha, o'sha yerdan Sababi ko'ra. eng arzon sifatli asfalt o'zimizda bo'lyapti. Demak, narxi Zavoddan arzon, sifati yuqori. Ha, zavoddan birinchi qo'l chiqadi asfalt. Aha. Qatga bo'lsa, o'sha o'zlaringni zavodlaring bor, o'sha yerdan olib ketasizlar. Xuddi shunaqa. Ya'ni Andijonga borsangiz, Andijonda Andijonda. asfaltdan olmaysizlar, ya'ni Ha, o'zimiz o'zimizni Farg'onadan asfaltdan olib borasizlar. olib boriladi. Olib boriladi. Shuni hisobiga, ya'ni Shuni birozgina hisobiga. kutish bo'ladi. Biz o'zimiz ham hozir mana soat 5:30 bo'lyapti, 3, 3:30 da kelganmiz. Ya'ni o'sha asfaltni kelishini kutdik, засыпка xizmatlarini bir yo'la pishiq puxta qilib, ya'ni bularda vaqt va sifat qadrlab, vaqtdan yutqizsa ham, ya'ni sifatli qilib qilaylik deb turib, shuni hisobiga. Xuddi shunaqa. Vaqtdan yutqizsa ham, ya'ni sifatlarini yaxshi qilib qo'yib berishadi. Xo'p, xonadonlarga bo'lsa qanaqa bo'ladi? Kvadrat. Xonadonlarga aka 60 mingdan Kvadrati. ha, 78 minggacha bosyapmiz. Endi bu joyni ko'rib turib ustida договор qilinyapti. Ha, ustida Ya'ni договор hozir qilinadi. Telefon qilib akalarimiz so'rashyapti narx bilgani, lekin unda aniq narx bilinmaydi. Ya'ni borib засыпка si qancha ketishi o'lchab, aniq kvadratdan chiqarib turib, o'sha yerda договор da hisoblab beramiz. Pochta договор ini. Bizda o'zimizda ofisda kompyuterlarimiz mavjud. Shuni kompyuterga solganimizda aniq ma'lumotni chiqarib beradi. Aniq ma'lumot Aniq chiqarib ma'lumotni beriladi. chiqarib beradi. Biz Xudo официальный bo'lgani uchun hamma yoqda tekis tekis qilib beramiz biz. Tekis tekis qilib beriladi. Endi mana vodiy ichi shu narxlar. Vodiydan tashqari qanaqa bo'ladi? Vodiydan tashqari kelishilganiga qarab turib Qashqadaryo, Surxondaryo, Voha, Toshkent hammasiga ham qilib beraveramiz. Qilib beraveradi. Kelishilgan narxlarda. Kelishilgan narxda qilib Albatta. beriladi. Sababi u yerlarda filiallarimiz bor. Mix asfalt desa, уже Qashqadaryoda ham bilishadi. Ishchilarimiz ishlashyapti. Xuddi shu o'zimizni nomerlarga telefon qilishsa, bog'lab beramiz, ular bilan ishlashaveradi. Ishlashaveradi. Xudo Bemalol. xohlasa. Sababi o'zimiz vodiydan chiqarmayotganligimiz sababi u yoqqa ham odam qo'yganmiz. Bemalol Sizlar bilan ishlash bir xil bo'yicha. Xizmat qilib berishadi. Xuddi Xudo xohlasa. shunaqa. Bu yerda ham texnikalarimiz bor. Bo'ldi. Pastda ukalarimiz nomerlarini qoldirdik. Bemalol aloqaga chiqaverasiz. Manimcha, hamma yoqda aytdik. Xuddi Qolgan shunaqa, narsa aka. yo'q. Endi sizni obunachilaringizga bitta bonus qilib beramiz, aka. 200 kvadratdan oshiq bo'lsa, aka, 5 kvadrat bonus qilib beramiz. Zo'r gap. 200 kvadratdan oshiq bo'lsa, Bo'lsa, sog' bo'linglar. 5 ta odamga bonus. Salomat bo'linglar. Bo'ldi.